BTS guruhidagi Kim Taehyunni bitta qulog'i 70% eshitmaydi, Jungkook Golini esa stress holatida. Ya'ni aktivnost qilish unaqa foydali emas unga va ular ikkovlariga postoyanno qatnashib yurishadi, banitsa. BTS a'zolari trenirovka qilayotgan paytda postoyanno совсем fanatlarga kelaverishadi. Bu haqida hammasini Taehyun bilan Jungkook o'zini translyatsiya prямой efirida, Weverse'da aytib o'tdi. Keling hozir umumiy ko'ramiz, вообще bu translyatsiyada nima bo'lgan, nima haqida gapirishgan. Chunki bu translyatsiya hamma armiylarni yaxshigina titratdi. Siz bilan Mohina Vaki pop olamiga xush kelibsiz. Qani ketdik. Lights up, we're taking over the world. Jungkook bilan Taehyunning live 12-avgustda bo'lib o'tdi va birinchi qilishgan narsasi bu просто ovqatlanib gaplashib o'tirishgan armiylar bilan birga kommentariyani o'qib. Казалось бы, hammasi normalmi. Agar hazilga kelsak, Taehyun o'sha bilasizlar, translyatsiyalarni juda ham qisqa o'tkazadi. Juda ham xuddi yarim minutga bo'ladimi, xuddi 5 minutgami, a Jungkook esa 5 soat. Xullas, ikkita har xil odam bitta joyga o'tirib, ovqatlanib gaplashib o'tirishdi. Taehyun bilan Jungkook aytishi bo'yicha, ular hozir dietada, imенно zalga qatnashib yurgani uchun, trenirovka bo'lgani uchun, menimcha hamma dieta qiladi zalga qatnab yurganida. Shu haqida ham gapirib o'tishdi. Eng mazasi, men shunaqa deb o'ylayman, ular aytishligi bo'yicha kilolarga вообще oson qanaqadir lishniy vес kilogrammni tashlash. Xullas, o'shanga Jungkook постоянно ovqatlaveradi. Qarasizlarki, semirmayapti. Chiminga qiyin. Или chimin o'zini слишком iznajat qiladi. Короче, Jungkook bilan Taehyunga oson vес tashlash. Ular ishligi bo'yicha Turkiyada o'tgan paytida ular o'zi ko'p ovqatlanishadi, lekin ular hozir специальный dietada, голодовка emas. Специальный dieta bor. U dieta degani och qorni o'tirish degani emas. To'g'ri ovqatlanish deyish ham mumkin. Hozir вообще Turkiyada o'tib, o'shanga ularda syomka hech qanaqa yo'q, reklamaga tushmaydi, unaqa narsalar o'zi hammasi tugadi. Shu orasida Jungkook xohlardiki, ozgincha vес olish. Ammo tez aynadi bu fikrdan. Nimaga? Chunki fanatlarni xafa qilishga qo'rqdi. What? Okay, va aytishi bo'yicha xohlamasdiki, oynaga qarasa o'zini yomon ko'rishligini. Taehyun bitta narsani berdi, который hamma armiylarni haqiqatan titratdi. Meni ham даже to'g'risi juda ham eshitib titrab ketdim. Bu menimcha videoyim juda ham ko'p odam ko'rdi. Instagramda почти 200 mingta prosmotr, YouTube'da esa 100 mingdan ortiq. O'sha aytganimdek, Taehyunning 30% gina bitta qulog'i eshita oladi. Ikkinchi qulog'i esa 100%. Nimaga unaqa bo'ldi? Bitta narsani aytib o'tmoqchiman-da. Men ko'p videolarni ko'rdim, to'shda vot, Taehyun bunaqa qilib ketyapti, mana sizlarga shu kadrni qo'yaman. Shu kadrda, premierga kelayotgan paytda u armiyadan oldin bo'lgan narsa-da. Ko'pchilik o'ylayapti, shu paytdan beri buni qulog'i shunaqa deb. Yo'q. Uni qulog'i mana shunaqa eshitmaslik armiyadan boshlagan, ya'ni 2,5 yil oldin. Shunaqa qilib armiyada служить qilayotgan paytda shamollab qolgan, nimadir bo'lgan, qulog'i keyin mana shu eshitmay qolishi boshlagan. Keyin oxiri ketmaganmi, oxiri doktorga borgan va doktor aytish bo'yicha, вообще Taehyun bizga aytganidek, 30% xolos eshita oladi bitta qulog'i. Artist uchun bu juda ham achinarli holat. Prям juda ham achinarli. Lekin doktorga boryapti, doktorga qatnayapti, yaxshilab, ammo 2,5 yil o'tdi. 2,5 yil o'tdi. Shu narsa o'zgarmagani bu sal g'alati. Ya'ni chap qulog'i 100% eshitar ekan, o'ng qulog'i esa 30%. Ammo hozir Taehyun hozirgi paytda banitsaga qatnashib yuribdi, dorilarni ichib yuribdi. O'zi Taehyun xohlash bo'yicha tezroq tuzalgisi kelyapti, ammo konsert bo'laganidan bunga vaqt yetmayapti. Bu degani 100% unaqasini yo'qotdi degani emas. Sizlarga hisob etib qo'ying, buni tuzatsa bo'ladi. Taehyunning vaqti yo'q. Yana eng achinarli holati bilasizlarmi nima? Tur, oxirgi tur. Xitoydami, qayerdadir tugaydi. U martdami, maydami tugaydi. Undan tashqari yana mor deb yozib qo'ygan. Ya'ni boshqa yana shaharlar qo'shiladi degani. Bor degani. Jungkook Golini, ya'ni shu bilan o'zbekcha qanaqa bo'ladi?
mana shu rasmda shu joyi. Stressli holatda hozir man sizlarga shunaqa deyman. Yana ozgincha vaqt bo'lsa, yana oyog'i battar qiladigan bo'lsa, oxiri oyoq sinadi. Mana shunaqa holatda oyog'i. Agar oddiy odam tilida gapirib bersak, meditsinskiy tilda gapirsak, bu mikropovреждение goleni deyiladi. Konsert bo'lgan paytda rosa juda ham xohladi u yoqqa bu yoqqa yugurib, aktivность qilishni, lekin o'zini to'xtatib turdi va shu sababli ularga aytishdi, что вообще cho'nguk aytib o'tdiki, unaqa prям aktivniy bo'la olmayman deb aytib o'tdi. Stalkerlar, sansenlar, nedofanatlar xohlagancha gapirishinglar mumkin. Farqi yo'q. Lekin bu odamlar bitta narsani bildiradi. Injirkanch ishlarni qiladigan odamlar. Вообще translyatsiyada Jonglataxon keyin gapirib o'tishdi, plus konsert haqida gaplashdi, fanatlar haqida gaplashdida, keyin o'sha zal haqiga o'tib ketishdi. Ya'ni zalda nima bo'lgan? Ular bilasizlar, prям juda ham ko'p zalga qatnashadi. Oxirgi Texon zali videosini ko'rdinglarmi Instagramda? Как раз таки o'sha paytda ular shu videoni olishgan. O'sha paytda ular 2 soat men o'tgan videomda qisqa video qilganimda noto'g'ri aytdim. 4 ga kelishgan deb, akazisi 2 ga. Ertalab 2 ga, kechqurun 2 ga xohlagancha gapirish mumkin. Bu 02 vaqtda, choslam bu obed emasda. Shu vaqtga sport zalga borishganda, kelishganda o'tda yana 20 ta odam bor edi. Soat 2 da 20 ta odam. Va shu qanaqa boshladi mavzu? Cho'nguk so'radi, bugun trenirovkaga boramizmi deb. Va Texonning yuzi reski o'zgardi, chunki cho'nguk ketib qo'ydi, bugun boramizmi deb. Bu degani ular bilishadi hozir qaysi trenirovka, qaysi joy, qaysi zalda. Значит, bugun bittasi bor ekan, ketdik 40 ta odam, 50 ta odam, 100 ta odam bo'lib ketadi shu zalda. Texon yuzidan ko'rsa bo'ladi, что bekor etding. Texon aytishligicha yashil kiyimli odamcha bor edi, ya'ni qiz bola, ayol, я не знаю. Короче, bor odam deylik. И постоянно ularga qaragan. Одновременно jahli chiqyapti-da va kulishyapti buning ustidan-da. Shu mana shu yashil koftali odam haqida gapirib. Nima deydi? Shu armiya, ya'ni fanat ular bilan gaplashib ketdi. Просто gaplashib ketdi. Orada mana shu gaplashayotgan paytida Texon qayerdir ketdi va cho'nguklar yana gapirishni boshladi nimadir haqida. Va shuni ustidan вообще juda ham ko'p kulishdi. Ammo kulguni ustida jahl. Xullas, ikkalovligi aytishligi bo'yicha iltimos deb so'rashdi hamma armiylarni, kelinglar agar trenirovka qilmoqchi bo'lsanglar, ana bizga qarab o'tirish deganday qildi. Po faktu 20 ta odam soat 2 da. Bilasizlarmi Texon nima dedi? Yashil kiyimli qiz, seni videoga oldim. Если nimadir qiladigan bo'lsang, seni internetga qo'yib yuboraman. Qaysi idol? Aytinglar menga bitta qaysi idol? Uni mana shunaqa prямо gapira oladi o'zini fanatiga. Men unaqa odamni bilmayman. Balki sizlar bilardingizlar. Yo'q, серьезно. Men hazillashib bilmayman. Ya'ni kimdir shunaqa artist qanaqadir bo'lsa, который замечание bera oladigan fanatlariga yoki xohlagan ishni qila oladigan kompaniyaga qaramasdan, shunaqa artist bormi? Shuni yozib yuboringlar. Biling, yana kim shunaqa xarabri. Texon shunaqa dedi. Zo'ra. Boshqa xursand bo'ldim shuni gapidan keyin. Xullas, u qiz umuman hech narsa menimcha qo'shib kelmadi. Shunaqa degandek bo'ldi menimcha. Qanaqadir video chetdan olingan video qo'ysa, Texon ham qo'yadi shu videoni. Ko'rsatib yuzini. Kimligini. Ran BTS. Kommentariyada so'rashdi, qachon Ran BTS chiqadi. Ular javob berishdiki, что o'zi вообще собрание, совещание bo'lib o'tdi bu haqida. Albatta bu haqida gap bo'lib o'tgan va, значит, planlar bor. Planlar bor bo'lsa, yangi epizod ham chiqadi. Так что, wow. Ran BTS nima bu? Ran BTS o'zi bu 15-yildan beri chiqaradigan shou, BTS o'zligini shoui. Har safar ular har xil o'yinlar, nimadir zagadka, balobatlarlar, xullas juda ham qiziqarli yarim soatli shou bo'ladi. Bilasizlar, karslar juda ham shoularni juda ham yaxshi ko'rishadi va bilmayman, lekin 15-yildan beri epizodlar chiqib kelgan bo'lsa, bir marta ham o'yini qaytarilganini hech ko'rmagan ekanman. Men qoyilman, что вообще karslarda shuncha g'oyalar bor o'yinlar bo'yicha. Qanaqa qilib shuncha o'yinni o'ynab topishim? Men mana shu tasavvurga ega emasman. Shuning uchun kim bilmaydigan bo'lsa, yangi armiya bo'ladigan bo'lsa, albatta ko'ring, chunki men ham
armiyaga o'tgan paytimda Run BTS, Bon Voyage, Summer Package'dan boshlaganman. Xullas, translyatsiya davomida bular har xil savollarga javob berishgan, yana sporlashgan, debatlar qilishgan. Savol bilan birinchi xo'roz paydo bo'ladimi yoki-da tuxummi? Xullas, keyin birpas xafa bo'lib o'tirishdi, tipi hazil ustida черный fonda, qora fonda yoki savollarga javob berishdi armiylarni va har xil kino haqida va musiqa haqida ham ko'p gap bo'ldi. Asosan tema mana shu: qulog'i Taehyonni, oyog'i Jungkook va sport zalda ishlagan fanatlar. Siz nima deb o'ylaysizlar? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Da bu noto'g'ri ish, da bu не то, что noto'g'ri, bu просто уму непостижимо, yana topib olish aytinglar bu narsani. Bu xullas aqlsiz narsa. Shunaqa kichkinagina video bo'ldi. Agar sizlarga shunaqa yoqqan bo'lsa, agar xohlasanglar, qanaqa bir translyatsiyalar o'tkazsa, BTS, Blackpinkmi yoki boshqa guruhlarmi, mana shunaqa obzorchi, mini tushuntirish bo'yicha video qilsam, sizlarga yoqadimi, yo'qmi? Buni prosmotr orqali bilib olaman. Kommentariyada aytasizlar, yoqdi deb aytasizlar, lekin prosmotr orqali aniq bilib olaman. Shuning uchun iltimos mani qo'llab-quvvatlanglar, esmash qolishdi. Qo'llab-quvvatlanglar, o'z o'rtog'inglarga yo'yinglar, ko'proq bilsin va albatta Instagramga ham qo'shilish esingizdan chiqmasin. Eslatib o'taman, bizani konsert kutyapti, ya'ni hamma videolar значит Instagramda bo'ladi. YouTube esa bloklaydi. Aytdim, YouTube'da kamdan-kam. Ammo hammasini kutaman, obuna bo'lib qoling va Kelin kosmetik magazindan ham zakaz qilsangiz bo'ladi kosmetika o'zingizga. И uzumni ham bormiz. Eslicha uzum opsioniyada qoldirib qo'ydim. Hammasi opsioniyada bor silkalar, o'sha silkalarga kirsanglar bo'ladi. Hammaga xayr, keyingi videogacha, kelajagicha ko'rishguncha. Lights up, we're taking over the world.